Côté la porte Marza. C'est aujourd'hui. Côté la place. C'est aujourd'hui. Chant où une kitab dans du calam. C'est aujourd'hui. Mais garde. C'est aujourd'hui. Côté la place. Côté la place Marza. Olilou. Toi t'as cherché le mot. Olilou. Ah voilà ça. C'est aujourd'hui. La passion là quoi. C'est aujourd'hui. Ama şuna da az kuras ödüm akıl şimdi. Rujubiyo. Az kuras. Böyle bir çiğni kuras. Ya şurası ya bir şey. Ya vurdu. Halı öldürmedi. Ты убил уже? Нет. Ты уже убил. Смотри, как надо убивать. Murojaatchining asosiy noroziligi quyidagicha. Murobod tumani prokuraturasi sud ham ayblanuvchini harakatlarini jinoyat kodeksining 97-moddasi bilan kvalifikatsiya qilish mumkinligi haqida ajrim qilib ishni qaytargan bo'lsa-da, prokuratura tomonidan jinoyat kodeksining 97-moddasi qo'llanilmayotganidan norozi. Kilinos Alloh nasibini yetibatdi. Smotri kak yetibatdi. Ti budish vaqt. Hamaga salom qadrli Erpar va kuzatuvchilari, sizlar bilan Behruz Kasimov. Bizda navbatdagi murojaat inson hayotiga suiqasd va unga qilingan g'ayri-insoniy harakatlar haqida bo'ladi. Diqqat bilan eshiting va videoni maksimal tarqating. Murojaatchi Karim Berdiyev Mirzajon quyidagicha bayon qiladi. Kromiddin Rahimov ismli shaxs qo'l ostimda anchadan beri ishlab yuradi. Men unga boshlang'ich to'lovini to'lab, muddatli to'lovga Spark rusumli mashina ham olib bergandim. Vaqt o'tib u meni turli masalalarda aldaganini bilib qoldim. Unga nisbatan ishonchim qolmagani sababli muddatli to'lovga olingan avtomobilni qolgan oylik to'lovlarini o'zi to'lashini va u bilan ortiq ishlamasligimni aytdim. Buni eshitgan Kromiddin Rahmanovning akasi Salohiddin Rahmanov aralashib, yonimga bir necha bor kelib, ukasini qayta ishga olishini va ko'rishib gaplashib olishini aytdim. Men esa u bilan ko'rishmasligimni, uni gapi bo'lsa, meni yonimga kelishini aytdim. 2023 yil 21 fevral kuni soat taxminan 21:30 larda ishdan uyiga qaytdim. Uyim yonida sobiq ishchim Kromiddin Rahmanovning akasi Salohiddin Rahmanov kutib turgan ekan. Yonimga kelib o'zini tanishtirdi. Shu atrofda pivo ichib og'aynisi bilan kayf qilib yurganini ta'kidladi va pivosi tugab qolganini, uni yaqin atrofdagi spirtli ichimlik sotadigan magazinga oborib qo'yishimni so'radi va men rozilik bildirdim. Alkogol magazinidan keyin TTZ dahasiga tashab qo'yishimni so'radi va qorong'i xilvat joyga obordi. Yo'lda o'ziga ta'rif berib, bir necha bor odam o'ldirib qamalganini qayta-qayta takrorladi. Yana eski tema, ukasini ishga olishimni, u bilan ko'rishib orani ochiq qilib olishimni so'radi va men o'zi kelsin gaplashamiz deb javob qaytardim. Manzilga oborib xayrlashmoqchi bo'lganimda to'satdan yuzimga musht bilan qattiq zarba berdi va ovozingni chiqarsang o'lding dedi. Buni men istoriyani ko'tarsam hammasi bor. Ovozingni chiqarsang. Shu. Shunga. Shunga. Shunga qarash. Buni orqa. Masikkan orqingdan kimga? Nima qilasan? Qo'lingni orqaga. Orqaya qil, kamroq kelsin. Jonim yetmaydi. Mujik qizqazon mujik izdi. Qo'lingni orqaya qil. Qo'lingni orqaya qil. Qo'lingni orqaya qil. Davay qil. Ot. Ot. Mani qo'limga tushgan qachon qo'lingni orqaya qil. O'zingiz eshitib turganingizdek, o'zini bir necha bor odam o'ldirib qamalganini maqtanib, tadbirkor tanasining turli qismlariga shafqatsizlarcha zarba berib, g'ayri-insoniy harakatlar qilayotganiga guvohi bo'ldingiz. Yashashni xohlaysanmi? Mani qo'limga tushgan tirik chiqmagan, yo'qotadigan narsam yo'q. Joyingda tinchitaman, bo'yining tagiga tiqib-tiqib qolaman. Zo'ravon ushbu so'zlarni aytib, inson hayotiga tajovuz qilayotganiga guvoh bo'lamiz va uning odam hayotini tugatish rejasini eshitamiz. Bilasizmi nima qilaman? Ha? Shuni toqqa boramiz. Og'zingizga ikkita butilka aroq qo'yaman. Toqdan shuni dumalaysiz. Bo'ldi. Kayt tomoshna qayta qo'yibdi. Atpichatga hamma narsani yo'qotishga aqlim yetmaydi.
qilsingiz ha? Toshkent bo'yicha Luboyni pulini olib berganman. Ko'p kriminal ishlaganman. 3 marta odam o'ldirganim uchun 17 yil o'tirib chiqqanman. Allohga qasam, bugun seni yuboraman. Juda ta'sirli so'zlar, ha? Zo'ravon bu so'zlarni faxrlanib gapirar ekan, tadbirkorga turli zarbalar berayotganini eshitishimiz mumkin. Bo'ldi. Chiqmaysan? Bo'ldi, bo'ldi. Savobdir. Oh. Bo'ldi. Oh, Jack. Men sizga Toshkent bo'yicha Luboyni pulini olib berib yurgan. Bilet. Jarim mı pul? Men sizga nima uni pulini? Bula, 39 лет, бля, я криминальный, я работал, бля. Ну, жаль, блин. Один, бля, хуй вертит, блин, не человека, блин. Наказать я не умею, а? Я не умею. Смотри, сука, ебучий. Я не умею. Бля, все я умею. За чего я сидел 17 лет на тюрьме? Два раза на 6 лет, один раз последний срок. У меня 5 лет был. За чего? За чего я сидел? Все на за убийство. Клянусь, Аллах, я сегодня я тебя отправлю. Смотри, как я тебя отправлю. Ты будешь в ахуе. Йолда, битта, нету харакати, хайваттан амин чыкканы болады. Тыкап тыкуалаван бойнын тэйге. Salohiddin Rahmonov rejasini ma'lum qilganidan keyin tadbirkorning avtomobili boshqaruviga o'tirib, tog' tomon yo'l olishadi. Yo'l davomida qo'li bog'langan tadbirkor zo'ravon changalidan qochishga urinadi va harakatlanib ketayotgan avtomobildan sakrashga erishadi. So'ngra mahalliy aholi aralashib yordamga keladi. Shu vaqtda zo'ravon qochishga uringanda yordamga kelgan mahalliy aholi tomonidan ushlab kelinadi hamda voqea joyiga ichki ishlar xodimlari yetib kelishadi. Первый раз я подходим. Первый раз я объясняем. Второй раз я подходим. Я такой человек. Понял меня? Понял. А? Понял, брат, понял. Нет, не надо, не надо. Не надо. Нахуй керемаси. Пулин. Пулин. Сана пулин керемаси. Озинге отам, оркиндан нема колады. Кимге колады? А? Эштасамы? Яшаш хохлисамы? А? Котини кысасамы? Болмаса боғы бұлдырып қойама. Ишон. Сиккенмен мен, йоқат өлген нәрсен жоқ. Түсіндің ба мені? Қолыңды арқа қылып көтейін қыз. Қолыңды бағдаймен қалмас. Зияның тимейді. Түсіндің ба? Болмаса жойынды тыныштама. Түсіндім, түсіндім. Қочқа арқа қылма, басқа қылма. Менге қара пойыз жолға келген, тоғыра. Қой жанымда. Menga hujjat qilmagan, qo'yib qo'yinglar. Ish yuzasidan tergov harakatlarini Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tergov qilib, jinoyat kodeksining bir qancha moddalari bilan 105-moddasi 2-qismi, 138-moddasi 2-qismi, 164-modda 3-qismi, 137-modda 3-qismi, 112-modda 1-qismi, 267-modda 3-qismi bilan ayblov e'lon qilinib, ko'rib chiqish uchun Mirobod tuman sudiga yuboriladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudi ishni ko'rib chiqib, Salohiddin Rahmonovning harakatlarida qotillik jinoyati alomatlari bo'lishi mumkin degan xulosaga kelib, Jinoyat protsessual kodeksining 416-17-moddalari asosida Salohiddin Rahmonovga nisbatan qo'shimcha ayblov e'lon qilish, o'zgartirish masalasini hal etish uchun Mirobod tuman prokuroriga qaytaradi. Prokuratura ishni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga yuboradi. Muqaddam ushbu og'ir jinoyatni sodir etgani uchun jazolangan va tegishli xulosa chiqarmagan shaxs keyinchalik ham bu jinoyatni sodir etmasligiga kim kafolat beradi? Bunday inson hayotiga tajovuz qiladigan, inson hayotini tugatishga urinadigan shaxslar bizning jamiyatimizga kerakmi? Biz ish haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun jabrlanuvchining advokati bilan ham uchrashdik. Assalomu alaykum. Aga vaqt ajratganingizdan biz juda xursandmiz. Bizga murojaatchi o'sha murojaat qildilarki, o'zimni o'sha yonimda yurgan, haydovchim bo'lgan yordamchim menga mana shunaqa ishlar qildi deb murojaat qildilar. Hozir men tergov harakatlaridan noroziman deb aytdilar hozir. Shu bo'yicha bizga ozgina huquqiy tushuncha bersangiz. Assalomu alaykum. Birinchidan haqiqatan ham murojaatchini bugungi kunda huquqiy himoya qilib kelyapmiz. Dastlabki tergovda va birinchi bosqich sudida
himoya qildik. Murojaatchini bo'lgan unga nisbatan bo'lgan harakatlarni haqiqat murojaatchi ham hamda himoya nuqtai nazaridan dastlab tergov organi tomonidan xatolikka yo'l qo'ygan deb hisoblaymiz. Sababi ayblanuvchining harakatlarini 25 orqali jinoyat protokoli, jinoyat kodeksining 25 orqali 97-chi moddasi 2-chi qismi bilan malakalash lozim edi deb hisoblaganmiz. Voqea qisqa tafsilotida ayblanuvchi jabrlanuvchini o'zining avtomashinasiga uyga olib borishni so'rab, hamda u kimsasiz joyga to'xtagan paytda unga tan jarohatlari yetkazib, qo'l-oyoqlarini baylab, ozodligini cheklab, uni qanday o'ldirish usullari haqida o'ziga aytib harakat qilgandan keyin jabrlanuvchi tomonidan oxirgi iloji yo'qligi hayotini saqlab qolish maqsadida o'zini avtomashinani tashlab hayotini saqlab qo'ygan hamda o'sha yerda bo'lgan guvohlarni bevosita yordami oqibatida ayblanuvchi ushlangan. Ular sudga kelib ko'rgazma ham berishdi. Nimadan norozi bo'lyapti jabrlanuvchi? Ya'ni jinoyat ishi qo'zg'atilgan paytda Mirzo Ulug'bek tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan dastlab jinoyat kodeksining 277-chi moddasi bilan qo'zg'atildi. Biz o'sha paytda ham prokuraturaga murojaat qilib, bu yerda jinoyat kodeksining 277-chi moddasi bilan malakalash emas, balki qo'limizda dalillar borligini, uni tergov organiga taqdim qilishligimizni aytib, buni jinoyat kodeksining 97-chi moddasiga qayta malakalashni so'rab murojaat qilgan. Lekin nima uchundir ko'rib e'tibor berilmadi, boshqa qilindi. Bundan keyin bu jinoyat ishi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasiga o'tkazildi. Bu yerda hozirgi kunda jinoyat kodeksining bir qator moddalari 105-chi modda 2-chi qismi, 138-chi modda, 164-chi modda, 137-chi modda, 112-chi modda va hamda 267-chi moddalar bilan kvalifikatsiya qilib birinchi bosqich sudiga chiqarildi. Ish jinoyatchi sud Mirobod tuman sudida ko'rib chiqildi. Bu yerda ham guvohlar jabrlanuvchini o'zi ko'rgazma berdi va hamda o'sha paytda eng asosiy dalil bo'lgan diktofonga yozilgan jabrlanuvchining telefoniga yozilgan ma'lumotlar bo'lgan. O'sha asosida, chunki biz o'sha yozilgan diktofondagi yozuvni dastlab tergovga taqdim qilgan. Shundan kelib chiqib, jinoyatchini kvalifikatsiya qilishni so'ragandik. Ya'ni bu yerda 97-chi modda 25 oqali bo'lishi lozim degandik. Lekin tergov nimagadir inobatga olmadi. Bundan keyin sudga biz taqdim qildik. Sudda birinchi bosqich sudi o'sha diktofondagi yozuvlarni eshitib, ko'rib, ular ham xulosa chiqardi. Sudga bergan ko'rgazmalarni iltimosnoma kiritganimizdan keyin, ya'ni bu yerda bitta ayblanuvchi emas, balki boshqa shaxslarning ham harakatida jinoyat alomati bo'lishi mumkinligini hamda ayblanuvchining harakatlarini jinoyat kodeksining 25 orqali 97-chi moddasining 2-chi qismiga qayta malakalashni so'rab iltimosnoma kiritgandik. Bizning iltimosnomamiz qanoatlantirilib, 2023 yil 11 avgust kuniga sudni ajrimi bilan jinoyat ishi prokuraturaga qaytarib yuborildi. Va bugungi kunda hozir endi yana qo'shimcha tergov harakatlari o'tkazilyapti. Ya'ni jabrlanuvchining aynan noroziligi sababi ayblanuvchining harakatlari uni mol-mulkini olishga qaratilmagan, uni avtomashinasini olib qochishga qaratilmagan edi. Ya'ni balki meni hayotimga tajovuz qilish niyatida kelgan, bitta xohlayotgan narsasi shuni to'g'ri kvalifikatsiya qilib berishni hozirgi kunda so'rayapti, shundan norozi. Tushunarli. Demak, hozir biz tushunishimiz bo'yicha bu yerda o'sha sudlanuvchining xatti-harakatlarida jinoyat kodeksining 97-chi moddasini alomatlari borligini sud ham ta'kidlab turib, lekin hozirda tergov organi 97-chi moddani qo'yib bermayapti. Shuni tushunishimiz bo'yicha to'g'rimi? Tushundim. Tushunarli. Rahmat sizga, charchamang. Biz xursand bo'ldik va xajratganingizga salomat bo'ling. Rahmat. Murojaatchining asosiy noroziligi quyidagicha: Mirobod tumani prokuraturasi sud ham ayblanuvchining harakatlarini jinoyat kodeksining 97-chi moddasi bilan kvalifikatsiya qilish mumkinligi haqida ajrim qilib ishni qaytargan bo'lsa-da, prokuratura tomonidan jinoyat kodeksining 97-chi moddasi qo'llanilmayotganidan norozi. Bizda hozircha shular, ushbu jinoyat ishini kuzatib boramiz va hamda yakuni bo'yicha sizga xabar qilamiz. Salomat bo'ling, el parvar bilan hamisha qoling.